Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xushovoz xonanda Ulug'bek Rahmatullayev oilasi bilan dam olib qaytdi. Bu haqda u Instagramga joylagan foto suratlari orqali xabar berdi. Foto suratlarda Ulug'bek Rahmatullayev farzandi, turmush o'rtog'i va onasi bilan tushgan suratlarni taqdim etgan. Lekin turmush o'rtog'ini yuzini va farzandini yuzini yashirib qo'ygan. Albatta, bu haqiqiy erkaklarga xos fazilat deb hisoblaymiz. Siz ham foto suratlar bilan tanishing, marhamat. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.